Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Lifeus kanaliga xush kelibsizlar. Sizlarni yana kanalimizda biz bilan birga ekanligingizdan bag'oyatda xursandmiz. Ona yerimiz taqdim etgan o'simliklar ifori inson tanasi uchun shifo bo'lishiga nima deysiz? Doktor Ali Aram Yastıkları. Doktor Ali Aram Yastıkları ana yerimizde yetiştirilgen şifa bağış osimlikler ifarını cemlegen. Aram Yastıkları siz için aroma terapiya vazifesini başaradı. Hazırak buyurtma vereyim. Agar kanalimizga ilk bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga to'la ayollarimiz, o'rta vasndagi ayollarimiz, opa-singillarimiz uchun chiroyli fasondagi eng so'nggi modadagi ko'zni quvontiradigan pombar liboslarni taqdim etyapmiz. Ko'pchilik obunachilarimiz pombar liboslarini taqdim etishimizni juda ko'p bora iltimos qilishgan. Ushbu liboslarni Turkiyadan buyurtma asosida olib kelamiz. YouTube kanalimizga joylab kelayotgan liboslarning ko'pchiligi sotuvda bor. Narxlarini Telegram silkamiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qanday savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram silkamiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, iloji boricha siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, albatta biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz, chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.